azonning sunnatlari o'tgandik. O'shanda 6-chi darsimizda Allohu akbar kalimasida o'sha oxirida roga jazm qilib turish to'g'risida sunnatni eshitdik. Endi savolim shundan iboratki, ro harfiga taalluqli ko'pchilikda tabiatan ro'ni aytilmaydigan odamlar bo'ladi. Shunday. Ko'p bor. Keyin yana ro'ni qanchalik darajada tahfim qilish kerak? Yo mana qof g'oyinlarga o'xshabmi yoki itboq harflariga o'xshab qalin qilish kerakmi? Itboq harfiday qilmaymiz. Isti'la harf. Bizda qallik turi tajvidda harflarda 2 xil. Ya'ni 2ta. Biri itboq, bu juda ham qalin. İkincisi isti'la, bu albatta qalin, lekin juda ham qalin deyilmaydi. Yani qalin harf bor, juda ham qalin harf bor. Juda ham qalin harflarga o'sha sod, do, to, vo, nimalar? Dotlar kiradi. Endi xussa, dotin, qiz harflari jumlalardagi harflar bular isti'la bo'ladi. Demak, ro'ni yo'g'on qilganimizda o'sha isti'la darajasida qilishimiz kerak çünkü unga tafxim keladi. İsti'lanın neticesi nima? Tafxim, yuğanlık. Demek isti'la derecesindeki yuğanlık ro'ga kelishli kerak. Ro'ni yuğan qilganingizda isti'la harflaridagi ro'ni yuğan o'rinda, ro' har doim yuğan bo'lmaydi. Ro' yuğan qilinsa agar isti'la derecelerdeki yuğanlıkta qilinadi. İtboq sifatida yoki itboq darajasida qilinmaydi, bunga ogoh bo'laylik. Tabiatan ro'ni aytilmaydiganlarga qanday tavsiya? Ularni so'raladi, ko'riladi. Mana shu nima harf desa, mana shu ro deya, roligini bilsa-yu talaffuzini. Lekin muhimi ro'ni o'rniga buni za demasa bo'ldi. Ro'ni ro deya e'tiqod qilib, ko'zida ro ko'ra olsa-yu tili kelishmasa, bo'ldi, uni ham qabul, uni xato deyilmaydi. Masalan, Allohu akbar desa bo'laveradi. Ma'no buzilmadi. Ya'ni ro'ni yo'g'onligi, ingichkaligi bilan ma'no o'zgarib ketmaydi. Xuddi Allohu akbar deya tafxim qilsak-ku. Keyin Allohu akbar desak ikkala ma'nosi bir xil. Faqat tajvid urfida ayb bo'ldi yo'g'on qilmaganlik uchun. Demoqchi bo'lganim, misol uchun birovlar g deb gapiradi. Ro'ni. Uni so'raymiz. Sen shuni ro deya bilasanmi? Ha, bu r. O'zbekchada so'ratamiz. Masalan, Rustam deganda r ni yozib bersa, shu desa, demak uni e'tiqodi yoki uni fahmi to'g'ridir. Lekin ro desa g'aynni ko'rsatsa, demak uni mutlaqo tuzatish kerak. Uni azonni eshitib bo'lmaydi. O'zi ro deya e'tiqod qilib g deb olsa ham, uni aytgan azoni to'g'ridir, lekin uni muazzin qilinmaydi. Bu azonni shioriga, azonni makonatiga ziddir. Shuncha odam nima azon aytmaydimi? Ularga hech qachon mikrofonni berib muazzin qilinmaydi. Talaffuzi yo'q insonlar. Va boshqa harflarda ham ehtiyot bo'ling, shunaqa qaraladi.